assalomu alaykum Jurnalistlar tv kanaliga xush kelibsiz bugun 27 may kuni tashkil etilayotgan charter reyslar bo'yicha ma'lumot berildi ma'lumki hozirgi pandemiya natijasida joriy etilgan karantin cheklovlari sababli barcha xalqaro avio reyslar to'xtatilgan shu munosabat bilan o'z oilasiga qayta olmayotgan o'zbekiston fuqarolarini yurtga qaytarish bo'yicha turli mamlakatlar bilan charter reyslar tashkil qilinmoqda navbatdagi charter aviaqatnovi rossiyaning sankt peterburg shahri va toshkent orasida amalga oshiriladi tashqi migratsiya agentligining rasmiy telegram kanalida ushbu bir martalik tashuv ya'ni bugun 27 may kuni tashkil etiladigan toshkent sankt peterburg toshkent charter reyslari bo'yicha axborot berildi xabarda aytilishicha parvozga chiqishga konsullik muassasalari tomonidan ro'yxatga olingan fuqarolarga ruxsat beriladi bu ro'yxat o'zbekiston airways aviakompaniyasiga taqdim etiladi va ushbu ro'yxat asosida fuqarolar samolyot bortiga kiritiladi birinchi navbatda bemor fuqarolar yosh bolali va homilador ayollar hamda keksa yoshdagi fuqarolar shuningdek bekor qilingan doimiy aviaqatnovlarga chipta xarid qilgan fuqarolar samolyotga kiritiladi chiptalarning fuqarolar parvozdan to'rt soat oldin xorijiy mamlakat xalqaro aeroportlaridagi o'zbekiston airways aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkin o'zbekistonga qaytgach barcha fuqarolar 14 kundan kam bo'lmagan muddatga karantin markaziga joylashtiriladi